assalomu alaykum efirda reportyor plus ko'rsatuvi bugungi dasturimiz mehmoni islom karimov nomidagi toshkent davlat texnika universiteti konchilik ishi kafedrasi dotsenti texnika fanlari bo'yicha falsafa doktori vohid qodirov assalomu alaykum vohid aka studiyamizga xush kelibsiz assalomu alaykum vahit aka bilamizki markaziy osiyo davlatlari orasida o'zbekiston yer osti qazilma boyliklari zaxirasi jihatidan yetakchi o'rinlarni egallaydi aynan hozirgi vaqtda yurtimizda o'sha yer osti boyliklarini qazib olish va undan to'g'ri foydalanish borasida qanday islohotlar amalga oshirilmoqda dastlab tomoshabinlarimizga mana shular haqida ma'lumot berib o'tsangiz rahmat man o'ylaymanki o'zbekiston butun dunyo bo'yicha bu foydali qazilmalarni qazib olishda yetakchi o'rinda turadi bunga biz misol qilib aytishimiz mumkinki o'zbekistonning qizilqum hududida joylashgan mu'rintov koni olmaliqda joylashgan kalmakir koni bu konchilik korxonalari ya'ni karyerlari dunyo bo'yicha yetakchi o'rinda turadi ham foydali qazilmani qazib olishda ularni e, demak xomashyoni chet davlatlarga eksport <laughs> qilishda demak bular yetakchi o'rinni egallab keladi oltin bo'yicha misol qilib aytadigan bo'lsak o'sha murintov konimiz hozirgi kunda ham kattaligi bo'yicha ham unumdorligi bo'yicha ham oltinning sifati bo'yicha dunyoda katta o'ntalikdan joy olgan deb bemalol ayta olamiz mana shu sohani rivojlanishida shu sohada faoliyat yuritadigan bevosita ilm ahlining ham o'rni juda katta aynan siz ham o'zingiz shu sohada faoliyat yuritasiz hozirgi vaqtga kelib konchilik sohasida qanday ilmiy ish bilan bandsiz qanday xalqaro loyihalar yoki mahalliy loyihalarda ishtirok etib kelmoqdasiz agar o'zimni hayotimga misol qilib aytadigan bo'lsam 2007 yildan beri men mana shu ilm ichidaman mana shu sohada ilm olib boryapmiz o'zbekistondagi konchilik korxonalari rivojlanib borgan sari ularning muammolari paydo bo'lyapti bu muammolarni yechishda albatta ilm sohasining o'rni juda judayam katta man o'ylaymanki mana shu konchilik korxonalarini rivojlantirish uchun ilmiy tadqiqot ishlari albatta zarur o'zimning ilmiy ishimda o'zbekistondagi eng yuqorida aytib o'tganim eng yirik konchilik korxonasidan bittasi bu mo'rintoq koni bo'lsa mm -hmm. mana shu mo'rintoq konidagi muammolar bo'yicha biz ish boshlaganmiz mana shu mo'rintoq konining hozirgi kundagi uh, unumdorligi bu o'zbekiston konchilik korxonasini o'zbekiston iqtisodiyotini mm -hmm. asosiy drayveri hisoblangani uchun mana shu konchilik korxonasiga yuqori e'tibor qaratganmiz mm -hmm. va bu u yerdagi bo'layotgan muammolar yoki boshqa konchilik korxonalarida bo'layotgan muammolar bilan biz har doim bog'lanib mana shu konchilik korxonalaridagi muammolarni bartaraf etishga harakat qilyapmiz undan tashqari hozirgi kunda mana har bir konchilik korxonasining elektron bazasiga agar ochib qaraydigan bo'lsangiz muammolar bazasi turibdi mana shu muammolar bazasida hamma mavzular yoritib berilgan mana shu mavzularni olib bemalol shu mavzular bo'yicha ishlash hmm. va ularning mana shu muammolarini yechish bo'yicha sharoitlar yaratilgan biz hmm. ham xuddi shu ishlarni amalga oshiryapmiz o'zimizni kafedramizda ilmiy xodimlar yordamida mana shu ishlarni yechimini topishga harakat qilyapmiz agar rejissyorlarimiz ruxsat bersa mana shu ilmiy ishim haqida qisqa bir <laughs> tushuntirish ishlarini olib borsak <laughs> marhamat mana biz mavzuyimizga qaraydigan bo'lsak ilmiy tadqiqot ishimizning mavzuyi shundan iborat ediki bu chuqur koreya bortlarini turg'unligining geomexanik holatini tadqiq qilish biz ıı, nima uchun bu mavzuni tanladik asosiy muammo shunda bo'ldiki koryerlarimiz chuqurlashib borgan sari uning yon atrofi ya'ni bizning tilimizda agarda bort deb ataladigan bo'lsa mana shu bortlarning turg'unligini saqlash asosiy vazifalardan biri bo'lib qoldi hozirgi kundagi bu muammo butun dunyo bo'yicha bu chuqurlashib borayotgan karyeralarning hammasida mavjud va mm -hmm. ilmiy tadqiqothlar mana shunga shu şun sohaga yo'naltirib borilyapti aytish joizki buning uchun biz o'zimizga oldin maqsad qo'yib oldik ya'ni maqsadimiz shundan iborat ediki bu bortlarning turg'unligini saqlash mm -hmm. bizning asosiy maqsadimiz bo'lib qoldi demak bu yerda vazifalar nimadan iborat edi shu hududdagi shu mm -hmm. hududdagi tog' jinslarning birinchi o'rinda fizik mexanik xususiyatlarini o'rganish mm -hmm. undan tashqari shu regionning kon geologik tuzilishini o'rganish va undan tashqari mana shu koreya bortlariga mm -hmm. ta'sir etuvchi omillarni chuqurroq yana ham o'sha o'rganilmagan omillarni chuqurroq mm -hmm. yana ham o'rganishga majbur bo'ldik yeah. mana bu yerda ko'rishimiz mumkinki o'sha ko'rsatilgan tabiiy tabiiy yoki kon texnik omillar agarda ikkiga bo'lib tabiiy va kon texnik omillar desak bu bizgacha o'rganilgan ishlar lekin biz ilmiy ishimizda o'zimizni ilmiy ishimizda qo'shimcha o'rganilmagan omillarni ko'rib chiqdik bu ya'ni seysmika vaqtni ya'ni darzdorlikni hamda o'sha pishiqlikni tog' jinsining pishiqligini orga, batafsil o'rganib chiqdik buni o'rganish uchun bizga nima kerak bo'ldi albatta laboratoriya sharoiti kerak bo'ladi biz o'zimizni kafedramizning laboratoriya bazasidan undan <laughs> tashqari uz e, loyihalash institutining laboratoriya bazasida mexanika institutining laboratoriya bazalari bidan hamkorlikda ishlab <laughs> mana shu tog'jinslarni e, to'liq o'rganishga muvaffaqiyat bo'ldik demak mana shu institutlarni tekshirish institutda tekshirish ishlarini olib borishimizda biz quyidagi jadvalni hosil qildik ushbu jadvalda qarab turinglarki shunday hosil ko'rinyapti mana skvajnalardan demak olingan скважnalardan olingan namunalar qaysi mm -hmm. metrda olingan namunalar Çınarli. va shu olingan namunalar asosida mana bu yerda bizda ko'rinib turibdi turibdiki shu qiymatlarimiz chiqib kelyapti demak bu yerda tog' jinslarining fizik mexanik xususiyatlari ya'ni shkalasi bo'yicha ham xususiyatlar shkalasi bo'yicha tog' jinsining mustahkamlik koeffitsiyenti ko'rsatib o'tilmoqda mana shu laboratoriya izlanish natijasida biz bir narsaga aniq ishonchimiz komil bo'ldiki karyerning hali biz yetib bormagan nuqtalarida mana bu yerda ko'rishimiz mumkin yetib bormagan nuqtalarimizga hali biz qazib olmagan nuqtalarimizda burg'lash portlatish ishlari natijasida yuz yuz yigirma metrgacha bo'lgan tog' jinslar maydalanib yemirilib ketilgan ya'ni mana shu maydalanish va yemirilish karyerning bortini turg'in turmasligiga asosiy sabab bo'la olishini ko'rsata oldik demak keyingi demak o'zimizga qo'yilgan vazifa shu regionning biz demak geologik strukturasini o'rganishimiz kerak edi mana ahamiyat bering o'sha qizilqum regionida joylashgan karyerning yer yuzi bilan tutashgan qismi yer yuzi bilan tutashgan qismi agarda yaxshilab ahamiyat beradigan bo'lsak bu hududda bu hududda to'rtta katta tektonik buzilish mavjud va mana shu tektonik buzilish karyerga albatta o'z ta'sirini o'tkazmay qo'ymaydi mana shu chizmadan ahamiyat bersak karyerning asosiy qismi asosiy qismi ya'ni blokning o'zida joylashgan bo'lsa janubiy hmm. qismi esa ma'lum bir buzilishdan o'tib ketayotganini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi tushunarli <laughs> mana shu buzilish albatta karyerning yon devorlariga ya'ni hmm. uning bortiga o'z ta'sirini o'tkazmay qo'ymaydi va biz buning albatta chora ço, tadbirlarini ishlab chiqishimiz kerak bo'ladi shu o'rinda savol tug'ildi turli ranglar bilan ifodalangan ekan bularni ma'nosini tushuntirib o'tsangiz biz bloklarni o'sha tektonik buzilgan hududlarning bloklarini bir biridan farqli ya'ni bu yerda ahamiyat bering mana bu bitta blogimiz bo'laydigan bo'lsa bunimiz bitta tektonik buzilish bo'lsa ikkinchi tektonik buzilish bo'lsa va mana shu tektonik buzilishlar orqasidan demak mana shularni ranglar bilan ajratib ko'rsatyapmiz tushunarli undan tashqari biz yana bir narsani to'g'ri tushunishimiz kerak mana shu seysmik ta'sirlar yordamida zilzilalar har xil tabiiy ofatlar yordamida yoki tex kon texnik burg'lash portlatish ishlari ta'sirida uh -huh. karyerga deformatsion kuchlar ta'sir qilishni boshlaydi va mana shu deformatsion kuchlar albatta o'z ta'sirini tog' jinslariga bermay qo'ymaydi mana shu tog' jinslarini saqlash bizning asosiy vazifamiz bo'lib qoldi uning o'pirilib uh, uh, ketmasligi yoki tushib ketmasligi va hokazo hokazo demak ahamiyat beraylik bu yerda murintov karyerida oxirgi e, yillarda juda judayam ko'p deformatsion kuchlanishlar sodir bo'lyapti lekin shunday mm -hmm. bo'lishiga qaramay ularni biz chora tadbirlarini ishlab chiqyapmiz mana shu murintoq karyerida birinchi deformatsiya agar yetmish to'qqizinchi yilda mm hosil -hmm. bo'lgan bo'lsa hozirgi kunga kelib ellik ellik beshinchi deformatsiyalar ham mavjud ya'ni ularning qaysi birida karyerning kengayish mobaynida o'z mm o'zidan -hmm. uysu yo'qolib ketyapti lekin hozir qaysi birlaridir faol ishtirok etyapti demak ahamiyat beringlar demak ushbu deformatsiyalarni ikki turga ajratib chiqdik bu, bu demak ya'ni rivojlanib borayotgan deformatsiyalar va o'z holatini saqlab turgan deformatsiyalar tushunarli demak e, mana shu rivojlanib borayotgan deformatsiyalarga nisbatan biz chora tadbirlarni albatta ishlab chiqishimizga to'g'ri keladi mana buyurdan, bu yerdan ushbu izlanishlar natijasida ko'rishimiz mumkin bo'ladiki yetmish to'qqizinchi yildan hozirgi vaqtgacha bo'lgan deformatsiya holatlarini biz tahlil qilib chiqdik mana shu tahlil natijasi shuni shuni ko'rsatadiki ko'k rangdagi deformatsion hududlarning sonidan qat'iy nazar mm -hmm. ya'ni qizil rangda bu yerda o'sib borish kuzatilyapti ya'ni bu qizil rang bizga nimani ko'rsatyapti ya'ni o'sha biz boyai yuqorida aytgan ta'sirlar mm -hmm. omillar natijasida de, deformatsiyalangan tog' jinslarining hajmi mm -hmm. ya'ni bu yerda ahamiyat bering bu grafikimizda shuni biz ko'rishimiz mumkinki karyer chuqurlashib borgan sari rivojlanib borishi sari ya'ni karyerning deformatsion kon massasining hajmi oshib boryapti demak ushbu yechimlarni muammolarni o'rganishdan so'ng biz butun dunyoga taniqli taniqli ya'ni kon mexanika va o'sha marshedri ishi instituti ya'ni bu iiy ilmiy tadqiqot instituti hisoblanadi bu sankt peterburgda joylashgan va mana shu hozirgi kunda geomexanika yo'nalishi bo'yicha umuman tog' jinslar mexanikasi bo'yicha butun dunyoda ularning metodikasi asos bo'la oladi hmm. ya'ni poydevor deb ayta olamiz hmm. demak mana shu poydevor asosida biz uning o'zimizga asos qilib ushbu metodikaga o'zgartirish kiritdik hmm. va o'zimizni ishimizda e, mana shu bortlarning bortlarni hmm. bo'lib bo'lib hisoblash natijasida e, ishlarni olib bordik hmm. va buning oqibatida biz nafaqat o'sha faqat ilmiy to'xtalishlar bilan mm -hmm. biz buning bilan birga zamonaviy ya'ni hozirgi ilg'or texnologiyalardan ilmimizda ilmiy tadqiqot ishimizda foydalanishga to'g'ri keldi mm -hmm. biz o'zimizni metodikamizni yaratdik va bu metodikamizni dasturiy ta'minotga aylantirdik va mana shu dasturiy ta'minot asosida biz o'zimizning yechimimizni topdik va dasturiy ta'minotning qanchalik holatda ishlashini mana bu jadvalda ko'rishimiz mumkin bo'ladi ya'ni karyerning bortining burchagi yuqoridan ya'ni tushib borgan sari turg'unlik shunchalik oshib borishi ko'rsatilgansuar turg'unlik zaxira koeffitsiyenti oshib borishi demak bu uning burchagiga albatta bog'liqligi ma'lum bo'ldi demak mana bu yerda ham ko'rishimiz mumkin o'sha burchak oshib borishi natijasida biz o'sha qulash prizmasining oshib borishini ko'rishimiz mumkin hmm. a qulash prizmasining oshib borishi esa bizda o'z navbatida turg'unlik zaxira koeffitsientini tushib kelishiga olib kelyapti demak bu bortning noturg'un holatiga olib keladi o'z hmm. navbatida biz mana shuni isbotlab berdik tushunarli hmm. demak yuqorida aytgan dasturiy ta'minotimiz mana shu ko'rinishda edi biz hmm. ushbu dasturiy ta'minotni demak kafedra professor o'qituvchilari yordamida hmm. yaratdik va mana shu dasturiy ta'minot asosida biz o'rgangan o'sha tabiiy yoki kon texnik omillarni ushbu dasturiy ta'minotlarga kiritdik tushunarli bloklar bo'yicha va pog'onalar bo'yicha va mana ko'rishimiz mumkin demak o'sha karyerdagi bo'layotgan muammo nima bo'yicha edi demak o'sha asosiy o'sha surilish ehtimoli bo'lgan bortning o'sha gradusini ya'ni burchagini tashkil qilish edi mana bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'ladi demak uch yuz metrlik bord, ıı, bort bort yoki olti yuz metrlik bortlarda dasturiy ta'minotning ishlashi va mana bu yerda ko'rishimiz mumkin bo'ladiki agar karyerimiz ming metrga boradigan bo'lsa ming mm -hmm. metrdagi chuqurlikda demak biz qaysi geomexanik modelni mm -hmm. geomexanik modelni yaratishimizni ko'rsata oldik demak bu yerda eng asosiy maqsad nima edi ya'ni shu karyerning janubiy bortini yuz ming metrga tushib borishida qaysi gradusda saqlab bilish hmm. va mana shu biz taklif etgan gradusdagina demak karyerning bortini zaxira koeffitsienti ya'ni turg'un deb hisoblaniladi yana bir narsani aytishim joizki biz buni uch blokka bo'ldik hmm. ya'ni asos bo'lib ya'ni ostki qismda asos bo'lib to'rt yuz metrlik blok yuqori o'rta blok esa 300 yuz metr yuqori blogkimiz uch yuz metr deb qabul qildik va shuning asosida ish olib bordik va yana bir narsani ta'kidlashimiz joizki bu dasturiy ta'minotimiz ushbu dasturiy ta'minotimiz har bir blok uchun alohida yuqori va o'rta blok uchun alohida o'rta va ostki blok uchun alohida hisob kitob ishlarini olib bordik va um umumiy yechimga kelishda esa demak uch blokning qo'shilgan holatda demak biz ushbu dasturiy ta'minot asosida demak yechim topdik va mana shundan ko'rinib turibdiki jadvalimizda ming metrdagi pog'onamiz qachonki o'sha turg'unlik zaxira koeffitsiyenti birga teng bo'lsagina mm -hmm. u ya'ni turg'un deb hisoblaniladi va biz mana shu natijaga erishdik birdan yuqori bo'lsa yana ham yaxshi lekin mm -hmm. past bo'lishiga yo'l qo'ymasligimiz mm -hmm. lozim mm -hmm. rahmat Vaqtdagi sir emaski konchilik sohasida shug'ullanishning o'ziga yarasha mashaqqatlari mavjud aynan shu sohaning mutaxassisi sifatida siz mana mankur tizimda yana qanday o'zgarishlar yangilanishlar amalga oshirilishini xohlagan bo'lardingiz albatta Juda ham qiziq xohish uh, bu shunday narsaki uh, demak biz <gob> uni xohlagan <speak>. bilan amalga oshirmasligimiz mumkin bo'ladi lekin haqiqatdan mashaqqati o'ziga yarasha sababi konchilik sanoati bu og'ir sanoat <gobmit> hisoblanadi bu yerda ishlovchilarning o'sha mashaqqati ularning kechau kunduz ishlashi kunni kun demay tunni tun demay ishlashi bu haqiqatdan mashaqqatli og'ir ish hisoblanladi lekin man juda yam haqiqatdan ham xohlardim o'zbekistondagi o'sha ayrim yirik konchilik korxonalari kabi konchilik sanoatini jarayonlarini har bir ishlarini tizimlarini boshqarishda ushbu ishlarni bajarishda raqamlashtirish texnologiyalariga o'tish vaqti keldi mana shu raqamlashtirish texnologiyalariga o'tsakgina demak biz ushbu konchilik korxonalarining unumdorligini oshishiga undan tashqari insonlarning o'sha yerda ishlayotgan ishchilarning insonlarning hayotini xavf ostiga qo'ymasligimizga va undan tashqari shu korxonaning iqtisodiy jihatdan samaradorlikka erishishiga e, katta turtki bo'la oladi deb o'ylayman va mana shuning vaqti keldi va o'ylaymanki bu raqamlashtirishga ham biz sekin astalik bilan o'tamiz to'g'ri ayrim bir yirik konchilik korxonalarimizda mavjud bu raqamlashtirish tizimlari lekin o'sha e, kichik yoki yangi ochilayotgan konlarimizda hali bu tizimlar to'lig'icha kirib kelmagan javob uchun rahmat aziz tomoshabinlar bizga ajratilgan vaqt o'z nihoyasiga yetib bormoqda bugungi tashrif uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz keyingi dasturlarimizda ham uchrashguncha xayr salomat bo'ling